Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Manakay birinchi qo'l, mana оптом narxi ham bor, donaga ham bor, sotiladi. Manzilimiz Ariqbuloqda, hamma narsa bor. Ventilyatsiyalar bor, motorlar bor, 3 faza, 2 faza, 20, 220 ventilyatsiyalar bor. Mana bunaqa пушка larimiz bor. Suv nasos sterilizator, motorlar, katta suv nasoslar bor. Глубинный nasoslarimiz bor. Mana aqlli nasos, konditsioner, suv bilan ishlaydigan konditsionerlarimiz bor. Пожарный шланга. Hamma narsamiz bor, aqlli nasos. Manaki katta mana bunaqa nasoslarimiz bor. Mana katta nasoslarimiz bor. Karcher bor. Домашний karcherlar. Manaki mana bunaqa nasos, motorlar. Mana shunaqa karcher. Mana bular karcherlar. Mana katta suv nasoslarimiz bor. Оптом narxga ham beriladi, donaga ham. Manaki manzilimiz Ariqbuloqda, erkin postdan chiqishda. Manaki aqlli nasoslarimiz, suv nasos ikkita, uchta точка, to'rtta точка larga ham bor. Turi bilan bor manaki mana bunaqa nasoslarimiz bor. Mana bunaqa nasoslar bor. Mana nasoslarda sirkulyatsion nasos, pechkalar ham bor. Turi bilan bor. Mana katta motorlarimiz ham bor. Yaxshi katta-katta motorlarimiz ham bor. Mana nasoslarimiz, katta глубинный. Mana bunaqa nasoslarimiz bor. Mana ventilyatsiya, mana bunday nasoslarimiz bor. Manaki aqlli nasoslarimiz ham bor. Manaki xitoyliklarning magazini. Manaki manzilimiz erkin postdan chiqishda, birinchi пешеход emas, ikkinchi пешеход ro'parasida Xitoy savdo markazi. Bu yoqda viloyatdan kelish, mana bu yoqdan Toshkentdan chiqish, postdan o'tgandan keyin Ariqbuloq deyiladi. Mana bundayiga Toshkentga kirish bo'ladi. Manzilimiz Ariqbuloq. Telefon raqamlar oxirida nomerni aytib o'taman. 95lik 261 00 73. Hamma narsalar bor. Mana quyosh panellari ham bor yonimizda. Hamma narsa bor.